Mana sizlar uchun yana bitta витаминный, сочный, hozirgi сезонный mahsulotlarimizdan, набор larimizdan bittasi Vitamaniyani tarvuz qovunli набор i hisoblanadi. Bu набор ni ham уже ko'pchilik biladi, o'zini klientlari вообще judayam sevib ishlatadigan klientlarimiz bor. Bunda birinchi bo'lib ko'rsatadigani mana bunaqa гель для душа si. Гель для душа si ham katta, 380 millilitrlik bo'ladi. Undan keyin mazza qilib badaninglarni ishqalab, cho'milib, пора larini ochib, silliq qilib, vitaminlarga to'yintirib beradigan скатка скраб gelimiz hisoblanadi. Undan keyin badan uchun mist imizni sepganinglarda shunaqangi shirin, mayin hidlar kelib turadi, badanni ham yumshatib berishga yordam beradi. Har kuni foydalanadigan bizani sovunimiz. Qo'llarimizni yumshoq qilib turishimiz uchun vitaminli qo'l kremlarimizni, labimiz chiroyli bo'lib, g'uncha bo'lib turishi uchun lab balzamlarimizdan ham bor. Qattiq sovunlarni qo'llarimiz bilan ko'pirtirib ko'pirtirib yuborishimizga sovunimiz ikkita bo'ladi ichida, bittasi tarvuzli, bittasi qovunli bo'ladi, ikkitadan chiqadi.